Ertalabdan beri hech narsa ketgan emas. Hech kim olmayapti. San kiysalar kiyim sotishni bilmaysizlar. Jo'na, dadang uyga yo'qmi? Keyin boraman bo'lmasa. E, sevaman-ku sani. Aka, bir minut. Короче, noyobidan bu. Mana bosh kiyimni kiyasiz, абсолютно ko'rinmay qolasiz. San mani harrib ko'ryapsanmi? Gap isboti bilan, ishonmasangiz kiyib ko'ring. Ya dana, qani u kishi? Qani? Yo'q, qani u kishi? Ey, qimmat shapka kiyib qochib ketmasinlar. Qo'rqma, u odam мужик odam, unaqa odamlar qochmaydi. Ye. Ye, shek qaytasiz-ku. Ko'rinmadimmi? Rostdan ko'rinmading. Necha pul turadi buni? 100 dollar. Aniq ko'rinmadimmi? Aniq ko'rinmading. Aniq ko'rinmadim. Ma. Свидания ga boraman endi. Ko'rdingmi sotishdi lavak? Mana bundoq sotadi. Lola. Senga lolo kerakmi? Ko'rinyapmanmi? Menga qarang, ha? Mana shu bachani ko'rdingizmi shu yerlarga? Mayda bacha nima? Ko'rdim. Qani? Ha, shakirib ketdi o'zi. Buni qayerdan oldingiz? Mayda bacha berdi. Nimaga? Bitta narsa sotdim unga. Hayli uchib ketyapti u. Ah, ikki pachka dollar bormi qo'lida? Ha? Yur qani. Yanga, ana kimshakchaga siz pul berdingizmi? Ha, u kelib marjon sotib ketdi. Men marjon olaman. Marjon nimalar jeysizmi? Yo'q, buni jemaydi. Bu qadimda momalardan qolgan. Hozir endi hech kimga kerak emas. Men bundan qadimgi taqinchoqlar yasayman. Yo'q, e. 100 grammini 150 dollardan sotib olaman. U bola menga bir sandiq sotib ketdi. Aytgancha, meni izlab yurish shart emas. Telefon nomerim bor. Hamma viloyatdan o'zim borib olaman. Siz nima bezovta bo'lyapsiz? Bir sandiq 20 ming dollarga sotdi. Sizga nima? Ha, men uni 100 dollarga sotuvdim. Avvalo shunchalik ham lavak bo'lasanmi? Gap yoshga emas, gap boshga. Edik bedik romantik. Ko'zingizni ochmay bekin o'layman, aka. 10 8 9 10 10 haykal bekinmagan kal. Qani sanay? Qani bu? Qaynim. Ey qaynim, bu yoqqa. Assalomu alaykum tog'a. Pochcha qandaysiz? Qalaysan? Zo'r. O'tir. Opangni urdim. Nima ko'rasiz opamni? Yo'q. Ha, aytganini qilmayapti, gapga quloq solmayapti, urdim-da keyin. Bechora Nargiza. Keyin nima bo'ldi keyin? Ana oqsoqol bor-ku. O'sha kampir bilan ajrashibdimi? Kecha bir eshitdim. Ha, bechora Jumagul xolam kecha kelib dardini aytib ketdi. Ani sipichga chiqasan. Bormi? Ha, bor, bor mana. U oqsoqolniki mana bunaqa ekanda. Nima? Ish ko'p ekan. Ha, bu qanaqa semichka buncha zo'r? E, bu gazak semichka bu mana. Sen buni bilmasang kerak. Ay, yo'q, men buni bilaman. Ichidan 5 dollarlik chiqyapti. Keyin iPhone yutib olish imkoniyati ham bor qog'ozchada. Ha, shunaqa semichka-da bu. Futbol ko'ramizmi semichka chaqib? Давай, Real bilan Barsa o'ynaydi, zo'r Давай, bo'ladi ketdik, hozir. yur. Повторni ko'ramiz, xo'p? Ha, yur. Pochcha qo'ying, hazil qiling. Ichagim uzashdi pochcha. Bo'pti, xo'p, pochcha. Bo'pti. Yomon ulfat odamda pochcha. Qaramang. Voy. Voy. Topolmading kashkar. Xudoga shukur tirik ekan. 60 yil bo'pti, bechora.